O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Administratsiyasi huzuridagi Axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligida qish mavsumida maktablarni isitish tizimi bo'yicha ko'rilayotgan choralarga bag'ishlangan brifing o'tkazildi. Hozirgi lavhamiz shu haqda. Hozirgi kunda respublikamiz bo'yicha jami 10 mingdan ortiq umumiy ta'lim maktabi hamda ixtisoslashtirilgan maktab internatlari faoliyat yuritmoqda. Isitish tizimi esa qish mavsumida maktablardagi eng dolzarb masalalardan biri sanaladi. Xalq ta'limi vazirligining ma'lumotiga ko'ra, maktablarning 3310 tasi tabiiy gaz, 23 tasi suyuq yoqilg'i, 6671 tasi ko'mir, 4 tasi elektr toki yordamida isitiladi. Tizimning muammoli tomoni ham bor. Hozirgi kunda 162 ta maktab va 156 ta maktab filiallari qo'l bola burjuy pechlari orqali isitilishini asosiy muammolardan biri sifatida ko'rsatishimiz mumkin. Sababi, ulardagi o'quvchilarning is gazidan zaharlanish ehtimoli yuqori. Chunki ushbu qo'l bola burjuy pechlari sinf xonalarining ichki qismiga o'quvchilarga yaqin qilib o'rnatilgan. Bilamizki, farzandlari tahsil oladigan maktablardagi isitish tizimi nosoz bo'lgan ko'pchilik ota-onalar qayerga murojaat qilishni bilishmaydi. Maktablardagi isitish tizimini nazorat qilib borish maqsadida maktab UzEduBot Telegram boti ishlab chiqilgan bo'lib, unda ota-onalar shaxsini ko'rsatmagan holda farzandi tahsil olayotgan yoki o'zlari faoliyat yuritadigan maktabning kuz-qish mavsumiga tayyorgarlik holati haqida ma'lumot berish imkoniyati ham yaratilgan. Ushbu bot orqali nafaqat isitish tizimi, balki sinf xonalarining suv bilan ta'minlanganlik, yoritilish hamda hojatxonalarning holati haqida ham ma'lumot qoldirish mumkin. Yana bir ma'lumot, isitish tizimi nosoz bo'lgan maktablardagi muammolarni hal etish nafaqat vazirlikning, balki mahalliy hokimliklarning ham zimmasida ekan. Agar siz hududlardagi shtablarga murojaat qilgan bo'lsangiz, biroq hali ham maktabingizda issiqlik tizimining ishlashi bilan bog'liq muammoga yechim topilmagan bo'lsa, Xalq ta'limi vazirligining 71 kodi bilan 202-0909 raqami murojaatlar markaziga murojaat qilishingiz mumkin.